Haysiki xonadonda ayol kishi boshqaradimi, Xudo urdi u xonadon. Hop devering, ko'rdik shunaqa. Bo'lmadi deganda bolalarda ko'rinib qoladi. Ma qurg'onni aytib qo'yibdi. Ma erkak kishini boshliq qildim dedim. Tamom. Обсуждение ketish kerak emas boshqa. Erkak kishi olib boradi. Xotin kishi bidir bidir qildim, tamom. Bo'ldi. Bo'lmaydi, u ayda bo'lmaydi. Haysiki xonadonda ayol kishi boshqaradimi, Xudo urdi u xonadon. Hop devering, ko'rdik shunaqa. Bo'lmadi deganda bolalarda ko'rinib qoladi. Ma qurg'onni aytib qo'yibdi. Ma erkak kishini boshliq qildim dedim. Tamom. Обсуждение ketish kerak emas boshqa. Erkak kishi olib boradi. Xotin kishi bidir bidir qildim, tamom. Bo'ldi. Bo'lmaydi, u ayda bo'lmaydi.